Barchaga assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, sizlar bilan yana Dejaz va bugun biz sizlar bilan Amer Raider snayperski vintovkasini top o'yinchilarining zborkasi bilan birga o'ynab ko'ramiz. Ushbu qurolni men zborkalarini qisqa videoda ko'rsatib o'taman va buni og'zaki tushuntirib o'tirmayman. Aka-ukalar, barilaringiz mutaxassislar, bilasizlar buni qanaqa qilib zborka qilishlarini. Men aytganim bilan o'zlaringizni fikrsizda qilasizlar baribir. Shuning uchun plus va minus taraflarini sizlarga videoni oxirigacha ko'rib borsangizlar aytaman. Do'stlar, buning bu qurolda mana shu asosiy mana shu ikkita magazinda hammaga bu yerda bittasida vzirvnoy, bittasi zajigatelni, ya'ni bitta portlovchi va yondiruvchi. Uy mobilida o'zlaringiz plus va minus taraflarini ko'rasizlar. Demak do'stlar, hozirgi o'yinimiz patronlari, ya'ni magazin vzirvnoy edi. Endi zajigatelni qo'yamiz. Yonuvchi patron, ya'ni yonuvchi magazinni qo'yamiz. Va bunda ham o'yinni ko'rasizlar va oxirida xulosani aytaman. Demak jigitlar, endi xulosa. Shaxsan menga bu yangi qo'shilgan snayper umuman yoqmadi. Birinchidan, bu qurollarning ichida eng og'ri shu hisoblanadi. Undan ko'ra 1000 marta belki 33 yoki yo bo'lmasa Locust bilan o'ynagan yaxshiroq. Juda ham harakatlanish qiyin va shu bilan birgalikda pirsiga olish v общем mushkul, lekin bitta bir ikkita plus taraflari bor. One shot, one kill bor. Bittaga bitta o'ldirsangiz bo'ladi. Lekin o'sha portlatuvchi magazin va termit magazinini quysa baribir harakatlanishingiz suslashib qoladi, yurishingiz suslashib qoladi. Dushmanni pirsolga olish v общем qiyin bo'lib qoladi. Portlatuvchi magazinni bir qulaylik taraflarini ko'rmadim, lekin mana bu termit magazinini quysangiz dushmaningizni urishini kutishingiz kerak. Bungacha sizni bemalol ketmon bilan bo'lsam o'ldirib ketadi. Undan ko'ra bu qurolda mana shu yaqin oralargacha agar birorta shaxs yo bo'lmasa birorta bir administrator mana shu kalar bütün adminlar tekshirishga kuchaytirmasa bu snayperdan 1000 marta o'zimizni ketmon lapatka lokus mana shu DLK tutish qurollarimizni yaxshi 1000 marta. Do'stlar, qisqa qilib aytganda Fizotni gapi bilan bu qurol loy hisoblanadi. Loy. Bu qurol bilan o'ynab bo'lmaydi. Ratingda ham, CTO'da ham menga yoqmadi. Shaxsan menga yoqmadi. Kimda qo'shimcha gaplar yo bo'lmasa takliflar bo'lsa, mana marhamat bemalol kommentariyaga yozib qoldirishingiz mumkin, lekin bu videoni ko'rishdan oldin obязательно layk va podpiska tashlab qo'yingizlar do'stlar. Mobodo kanal agar sizlarning e'tiborlaringiz bilan ko'tarilib ketsa, qo'l ochib duo qilaman. Barchalarga rahmat. Oxirgacha tomosha qilganlaringiz uchun hammamizni omad hech qachon tark etmasin.